El yurt posboni va qalqoni bo'lish bu dunyoda eng ulug' va muqaddas ishdir. Bunday sharaf hammaga ham nasib etmaydi yangi O'zbekistonda. Bunday sharafda mana shunday buyuk xalqimizga xizmat qilib, posbon va qalqon bo'lish sizlarni yelkalaringda. Man sizlarga ishonaman. Siz shu el deb o'tni kechib o'tganlardan. Siz tonglarni chegarada kutganlardan. Siz jonini vatan uchun tikkanlardan. Yaratganga omonatsiz, og'alarim. Yurtga qalqon bo'lganlarni sher deydilar. Vatan asli har bir qarich yer deydilar. Yurtni sevsang, onangdayin sev deydilar. Yaratganga omonatsiz, og'alarim. Siz bor uchun ota ko'ksi tog' bo'ladi. Siz sevgan yurt chaman bo'lar, bog' bo'ladi. Boshingizda hilpirab bayroq bo'ladi. Yaratganga omonatsiz, og'alarim. Onalarning dilbandlari, nur quyoshi. Yo'lamasin sizga zinhor g'anim toshi. Omon bo'lsin. Omon bo'lsin har bir mardning aziz boshi. Yaratganga omonatsiz, og'alarim. Yaratganga omonatsiz, og'alarim. O'zbekiston Respublikasiga xalqiga va prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman.